Ayni zbor O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Mirziyoyev hududlarda ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishi va aholining turmush sharoitlari bilan yaqindan tanishish maqsadida Xorazm viloyatida 2 kunlik tashrif bilan bo'ldi. Davlatimiz rahbari tashrifning birinchi kunida Xazorasp erkin iqtisodiy zonasida istiqbolli loyihalarning amalga oshirilishi bilan tanishdi. Shuningdek, borlikni rivojlantirish, kambag'allikni qisqartirish, joylarda aholini qanday muammolar tashvishga solayotgani haqida viloyat faollari va deputatlari, tadbirkorlar, ziyolilar, nuroniylar va yoshlar bilan suhbat qilgani keldim, dedi prezidentimiz. Mana shu 3 yilda Xorazmda nimalar qildik? Odamlar nimalardan rozi, nimalardan norozi? Albatta, hamma qilgan ishlarimiz u birinchi qadamlarimiz. Murojaatnomada ham juda katta marralar oldik. Hayotimizni qanday qilib farovon qilamiz, odamlarimizni qanday qilib rozi qilamiz? Xorazmda 200 ming aholimiz sharoiti juda og'ir desak, bu adolatdan. Bu masala meni juda qiynaydi. Xorazmda ham aholining tadbirkorlikka jalb etgan holda yangi korxonalar va yangi ish o'rinlarini yaratish, shu orqali kambag'allikni keskin qisqartirish vaqt soati keldi. Eng katta narsa pul berish emas, endi pul oluvchini kasbga o'rgatish. Agar u kasbi bo'lmasa, u pul bilan ishlanmaydi. Bank kreditini olishni bilmaganimiz o'z yo'liga, kreditni olganimizdan keyin uni qanday ishlatishni ham bilmaymiz. Rejamiz ham yo'q. Oddiy qishloqdagi kambag'al yashagan odamni oldin kasbga tayyor qilib, hunarga o'rgatib olsak, Xorazmda o'ziga mos hunarga, u tayyor bo'ladi unga. Bergan pulimiz natija beradi. Mana mening eng katta maqsadim. Men o'zbek millatimni, o'zbek xalqini imkoniyatini, bu diyorni, bu vatanni qanday imkoniyati borligini men juda yaxshi his etaman. Xorazmda deputatlar uyg'onmasa, Xorazmda faollar uyg'onmasa, natija bo'lmaydi. Uyg'onishimiz kerak biz. Yo hozir yo hech qachon. Xorazm o'zgarish kerak. Imkon bor o'zgarishga. Odamlar birinchi qadamimizga ishonayapti. Shu qadamni mahkam ushlab olsak, odamlar 2-3 yildan keyin mutlaqo boshqa sharoitda yashaydi. Viloyatni rivojlantirish darajasi bugungi